Nima mashinaga o'xshayapti bu dizaynimizni? Biladiganlar bormi? Bu gelik variant Matiz 5 ustunovka qilib bo'lingan holatda eski safariga qilingani, o'sha mashinaga taqib bo'ldik. Videoni qaranglar, chiroyliligini. Gap yo'q videoga. Hop, farani yaqinroq ko'rsatib o'taman sizlarga. Qora palasalarni ko'rib turasizlarmi? Ro'na-ro'na. Yana ham yaqinroq ko'rsataman sizlarga 3D-ligini. Oldiga bo'rt chiqib turadigan variant bu. Hop, fara matvi qoraga bo'yalgan. Uzoqdan ko'rinishi. Pavrotni o'chib yonadigan varianti. Bundan keyingi videolarga xudo xolisi bitta qarasanglar pavrotni o'chib yongan holatini bo'lmasa syomka qilaman. Atay mashinada turishi. Videoga baho beringlar, kommentariyada fikringizni kutib qolaman. Hammaga rahmat. Bemalol pastga telefon qilib kelishingiz mumkin shu xizmatlar bo'yicha.